Aka, qanotlaringiz mazalida, marinovkani siri nimada? Marinovkani siri yo'q hech qanaqa. Daftar, ruchka olib keling, yozib olasiz. Assalomu alaykum, og'alar. O'sha trendga aylangan qanotchalar marinovkasini ko'pchilik aniq ko'rsatmagan retseptini. Buni biz hozir ko'rsatamiz. Oila davrasida ham bemalol qilib tayyorlab yesalar bo'laveradi. 1 kilo qanotchaga 10 gram tuz ketadi. Ozgina zira solamiz. Koriandr solamiz. Murt solamiz. 2 gram, 1 kilosiga 2 gram. Турецкий marinad, bunga ketadi, tomatli pasta ketadi. И еще красный болгарский сушеный, который quritilgani ketadi. И ozgina чесночный масло ham ketadi. Bismillah, solamiz. Jigarini ezib aralashtiramiz. Bismillah. Подписка, лайк, коммент, поддержка qilib turamiz. Rahmat.